Assalomu alaykum, Muza Collection'ni kuzatuvchilari, hurmatli xaridorlar! Sizlarga yana chiroyli kolleksiyalarni ko'rsatishda davom etgan holda bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan kolleksiyamiz Nike brendiga tegishli bo'lgan komplekt. Ko'rib turganlaringizdek, именно havoni juda sovuq kunlarga mos keluvchi komplekt bo'lib, qora rangda komplektimiz. Mana oldilarida вышка lari Nike brendi tushirilgan, cho'ntaklari спортивка ni old tarafda tikilgan, qo'llari резиновый, bellari резиновый bo'lgan holat. Mana cho'ntaklari trikosini oldida logolari tushirilgan, trikosini pasti ham manjetli va unga yarashib turadigan qora Nike Air Max bo'lgan krossovkalarimiz va носки larimiz. Komplektlarimiz mana yon tarafdan ko'rinishi. Hurmatli Muza Collection kuzatuvchilari, komplektlarimiz razmerlari mavjud. Janubiy Koreya bo'yicha доставка larimiz ham mavjud. Manzilimiz Changwon Kimyo. Bemalol tashrif buyurib, xarid qilishlaringiz mumkin.